Assalomu alaykum. Bugun qazidan norin tayyorlaymiz. Norin tayyorlashni har xil usullari bor. Odatda norin ot go'shtidan tayyorlangan qazidan tayyorlanadi. Qazidan norin tayyorlash uchun birinchi bo'lib qazini suvda qaynatib olish kerak bo'ladi. Buning uchun yuvilgan qazini ustidan sovuq suv quyamiz. Suv qaynab chiqqanidan keyin qazini 5 ta 6 ta joyini igna bilan teshamiz. Qazini igna bilan teshishdan maqsad qaynash jarayonida qazini po'sti yorilib ketmasligi uchun. Qazi 2 soat davomida past olovda qaynaganidan keyin olovni o'chiramiz va qazini chiqarmasdan yana 2 soatga sho'rvani ichida qoldiramiz. Bu qazini yumshoqroq bo'lishiga yordam beradi. Qazimiz tayyor, endi norin xamirini tayyorlaymiz. Xamir tayyorlash uchun kombayn ichiga 2 stakan un qo'shamiz. Yarim osh qoshiq tuz va 2 dona tuxum solamiz. So'ng ustidan 100 ml suv quyamiz. Masalliqlarni yaxshilab aralashtirib xamir qoramiz. Xamir tayyor bo'ldi. Endi undan zuvala yasab 10-15 daqiqa tindiramiz. Xamirni tindirish xamir bilan ishlashni osonlashtiradi. Xamir yoyganda oson yoyiladi. Xamir qotib qolmasligi uchun uni ustini yopish kerak. Xamir 10-15 daqiqa dam olganidan keyin uni yupqa qilib yoyib olish kerak bo'ladi. Xamirni qo'lda yoysa bo'ladi yoki bo'lmasa maxsus uskunalar yordamida yoyvasa bo'ladi. Xamir qalinligi taxminan 1 mm bo'lishi kerak. Men xamirni mikserda yoyganim uchun zuvalani 4 qismga bo'lib oldim. Har bir qismni yana kichkina zuvalachaga aylantirdim. Xamir oson yoyilishi uchun xamir ustiga un sepib yoyish kerak. Men xamirlarimni oson yoyilishi uchun ularni yapaloq shaklga keltirib olaman. Xamir yoyishni boshladik. Xamir yoyilganidan keyin xamirni to'g'ri burchak shaklda kesib olamiz. Xamirlarimizni kesib oldik. Endi bu xamirlarimizni pishirib olish kerak bo'ladi. Buning uchun qazi pishgan sho'rvani ichidan qazini chiqaramiz. Qazini sho'rvasini qaynatamiz va kesilgan xamirlarni shu qazini sho'rvasida pishirib olamiz. Xamirlarni pishirib olish uchun ularni galma-galdan qaynab turgan qazini sho'rvasiga solamiz. Xamir pishganida sho'rvani ustiga qalqib chiqadi. Xamirni juda uzoq pishirish kerak emas. Xamirlarni suzib olgandan keyin ularni sovuq suvda chayib olib, oldindan yoyib qo'yilgan toza sochiq ustiga yoyib chiqamiz. Xamirlarni sochiq ustiga yoyganimizda xamirni ortiqcha suvlari sochiqqa shimirladi. Xamirlarimizni ikki tomoni ham ozgina quriganidan keyin xamirlarimizni ustiga yog' surib chiqamiz. Men avokado yog'idan foydalandim. Xamirlarimizni yog'lab ustma-ust qo'yamiz. Va nihoyat yog'langan xamirlarimizni mayda qilib kesib chiqishimiz kerak bo'ladi. Xamir qancha mayda to'g'ralsa, shuncha nafis chiqadi. Mayda chiqmasa hech qisi yo'q, baribir mazali chiqadi. Yog'langan xamirlarimizni kesib tayyor qilib qo'ydik. Endi qazini maydalab olish kerak bo'ladi. Buning uchun pishgan va sovigan qazini po'stidan ajratib olamiz va bo'laklarga bo'lib chiqamiz. Qazi go'shtini mayda qilib kesib chiqish kerak. Men bunda kombayndan foydalandim. Go'shtni qo'lda maydalagandan ko'ra uni kombaynga solib maydalasa tezroq bo'ladi. Qo'lda maydalasa ham bo'ladi. Go'sht maydalangandan keyin uni kesilgan xamir bilan aralashtiramiz. Bu aralashmaga tabga ko'ra yana ozgina tuz va ozgina maydalangan zira qo'shsa bo'ladi. Norin har kuni tayyorlanadigan taom emas, shuning uchun uni yeyiladiganini olib qolib, qolgan qismini muzlatib qo'ysa bo'ladi. Norin muzlatib eritilganda uni mazasi yangi tayyorlangan norindan farq qilmaydi. Lekin buning uchun uni to'g'ri muzlatish kerak. Norinni muzlatish uchun uni maxsus qopchalarga solib, havosini chiqarib tashlash kerak va uni shu holatda 2 oycha muzxonada saqlasa bo'ladi. Muzlatilgan norinni eritish uchun uni 1 kun oldin muzxonadan chiqarib sovutgichga qo'yiladi. 1 kun ichida norin erib iste'molga tayyor bo'ladi. Retsept hammaga yoqdi deb umid qilaman. Kimda savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi lavhalarda ko'rishguncha, xayr.